Assalamu alaikum aziz. Sizga. Odil xalqi. Bugun juda ham chiroyli xonadonda mehmonda bo'ldik, xizmatda bo'ldik. Do'stimiz bilan birgalikda Salmaga. Juda chiroyli to'y bo'ldi. Mana xonadon sohiblarini ko'ngli ochiqligiga yarasha to'ylari ham ochiq bo'ldi. Senga yigitlikni sabr solib chiroyli tasvirlaringdan omad tilaymiz, sog' salomat bo'ling. Sizga kelganingiz uchun rahmat. Bizning odilinglar mazza qildi. Rahmat. Borisga shukr, rahmat. Rahmat. Doim. Rahmat. Bundan ham o'g'ri so'z.